Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari. Sevimli futbol kanalida o'zbek futboliga oid eng so'nggi yangiliklar. Videoga like bosishni unutmang. Bundan tashqari eng so'nggi yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishingiz mumkin. O'zbekiston Professional Futbol Ligasi hamda O'zbekiston Futbol Assotsiatsiyasi 2022-yilgi mavsum taqvim rejasi bo'yicha kelishib oldi. Shundan kelib chiqib, 10-fevral kuni yangi mavsumga qur'a tashlash marosimi bo'lib o'tadi. Uchrashuvlar sanalariga oydinlik kiritilishi uchun dastavval Osiyo Futbol Konfederatsiyasi taqvim rejasini kutishga to'g'ri keldi. Endilikda Chempionlar Ligasi, OFK Kubogi 23 yoshlilar o'rtasidagi Osiyo chempionati, Osiyo Kubogining saralash musobaqalari qaysi sanalarga to'g'ri kelishi ma'lum bo'lib ulgurdi. Superliga esa 2-mart sanasidan e'tiboran start oladi. Chempionlar Ligasida O'zbekiston sharafini himoya qilayotgan klublar guruh bosqichi uchrashuvlarida ishtirok etayotgan bir vaqtda qolgan jamoalar O'zbekiston Kubogining guruh bosqichida qatnashadi. Chempionat.uz saytining ma'lumot berishicha O'zbekiston Super Kubok bahsi Vodiyda, aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, Yaypandagi O'zbekiston stadionida bo'lib o'tadi. Ma'lumot uchun O'zbekiston chempioni sifatida Paxtakor, Kubokning amaldagi sohibi sifatida Nasaf jamoalari to'qnash keladigan Super Kubok uchrashuvi 27-fevral yakshanba kuni bo'lib o'tadi. Tailand chempionati vakili Muangthon United klubi safida to'p tepayotgan Sardor Mirzayev koronavirus infeksiyasini yuqtirib oldi. Jamoa matbuot xizmati tarqatgan xabarga ko'ra, legionerimizning BG Pathum Unitedga qarshi bahsdan so'ng topshirgan testi musbat natija bergan. Hozirda u karantinga olingan va u jamoasiga kelayotgan o'yinlarda yordam bera olmaydi. Ma'lumot uchun 30 yoshli yarim himoyachi 2020-yilning fevral oyidan beri Tailand chempionatida to'p tepib kelmoqda. FIFA tomonidan transfer taqiqiga uchragan sababli Nasaf hali birorta yangi futbolchini tarkibga qo'shib ololmadi. Paxtakorni tark etgan Sharof Muhiddinov Nasaf mashg'ulotlarida ishtirok etmoqda va yarim himoyachi qarshiliklar bilan og'zaki kelishuvga erishgan. Lekin Ro'ziqul Berdiyevning tarkibga yarimta imkoniyatni ham golga aylantira oladigan katta o'yinlarda tajribasi bor hujumchi olib kelishni asosiy maqsad qilib belgilab olgan. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, bu borada birinchi nomzod Braziliya terma jamoasi sobiq hujumchisi Wagner Love bo'lib turibdi. Bizga yetib kelgan ma'lumotlarga ko'ra esa Nasaf bu futbolchiga taklif jo'natishga ham ulgurgan. Ma'lumot uchun 11-iyun kuni 38 yoshni qarshi oladigan hujumchi futbolchilik faoliyatini 2002-yil Braziliyaning Palmeiras jamoasida boshlagan va 42 o'yinda 27 gol urib Yevropa klublari nazariga tushgan. Keyingi faoliyatida esa Wagner Love Rossiyaning CSKA, Braziliyaning Flamengo va Corinthians, Xitoyning Shandong Lennon, Fransiyaning Monako, Turkiyaning Alanya Spor jamoalarida to'p surgan. O'tgan mavsumni esa Qozog'istonning Qayrat klubida o'tkazgan hujumchi 36 o'yinda maydonga tushib 14 ta gol urgan. Braziliya terma jamoasida esa 2004-yildan 2007-yilgacha 20 o'yinda maydonga tushib 4 marta raqib darvozasini ishg'ol qilgan. Bu vaqt davomida to'p afsungarlar libosida 2 marta Copa America musobaqasida g'olib bo'lgan. Hozircha sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Bizdan uzoqlashmang, ko'rishguncha salomat bo'ling.